Bo'rtoq, anita seni kutib kutib kelyapman. Hozir chiqaman deb kirib ketdingmi? Hozir oki kelib qoldilar. Shundoq lampochkasi alishtirib bering. Ha, bo'l, tezroq bo'larsan. Mamdan hay-haydan qatta olding. Nima sen usti degani faqat eski kiyim kiyuradi degani-mi? Oki kelib qoldilar. Hozir kiyim chiqdim. Bor, anita o'tirib tursa, hozir bo'laman. Ha, bilaman, o'rtoq, g'azlashonma. Bo'ldimi, oki, tayyor? Bo'ldi, oki, tayyor. Nech pul bo'ldi, oki? Ha, keturing, oki, shart emas. Eturing, oki. Rozi bo'lib bering, arzimagan ish o'zi, oki. Xo'p, aka, charchamang, kelib turing. Bo'ldim, oxiri bo'lding-a. Ha, ketdi, tezroq yopinglar. Keling, alaykum assalom. Charchasiz. Kamol, seni ishing yaxshi, sharoiting bor, imkoniyating bo'lsa, dori-darmonga qarz berib tur. Aka, hozir bolalar bilan o'tirishga ketyapmiz. Bu rasxod. Hali uyga kirayotganda uyga ro'zg'or qilish kerak. Bu ham rasxod. O'zingiz ishlaysiz, bu narsa qiling. Sharoit yaxshi degani endi hammaga qarz berursin degani emas-ku. Kam sendan 1-2 marta qarz so'rab yurmadim. Oxirgi variantim bo'lganicha sendan so'radim. Rahmat kattakon. Kamol aka, to'xting. Nech pul kerak, aka? Iloji bo'lsa 200 dollar. Bo'l, joyim arendasim puli bor. Hozir olib chiqib beraman, aka. Mana Kamol aka, 200 dollar. Topganingizni qaytarasiz, aka. Rahmat kattakon. Xo'p. Chiqasanmi? Kech qolamiz, yopaman. Ketdi tezroq. Nima qilarding berib yuborib? Yoshlari bizadan katta, topa olardilar o'zlari. Sana oldingda oddiy so'p turib, men pul berib yuborganim alam qildi. Endi menga shunaqa o'rgatishgan o'rtoq. Qo'lingdagisi yordam bergin deyishgan.